Assalomu alaykum, Qo'qon bozor kanali obunachilari. Qo'qon bozor kanaliga xush kelibsizlar. Biz Farg'ona viloyati Qo'qon shahridan sizlarga arzon, sifatli, sotib olib foydalanadigan yaxshi oyoq kiyimlarni ko'rsatib o'tamiz. Bizda hop тапочка lar bor, mana bunaqangi Xitoyda krossovkalari bor, tuflilari, keyin чешка lar bor, keyin скидка ga tushgan narsalar bor. Hop, bitta bitta ko'rsatib o'tamiz. Hop, mana bunday narsalardan ko'rsatsak, bular o'zi hozirgi sezonga, yozgi, mana setkali. Hop, ularni narxi 40 mingdan. Mana shularni, mana modellari. Ko'ryapsizlar, Skechers deb yozilgan. Расцветка lari bor. Mana болотовый si, qora подождligi, xohlasalar ham qoraga qora, oqi, серый si. Narxi bular hammasi 40 mingdan. Endi bundan ham arzoni kerak bizga desalaring, arzonroq variantlari ham bor. Mana ularni скидка ga qo'yib yuborganmiz. Bularni narxi 35 mingdan. 35 mingdan. Подож lari ham quyma. Подож lari ham quyma. Bemalol mana shularda 60 ming, 50 mingdan sotsalaring bo'ladi. Yonida rezinkaligi ham bor, rezinkasizi ham bor. Подож lari bexijolat. Размер lari 39 dan 44 gacha bo'ladi. Расцветка lari rosa ko'p. Telegramdan yozsalaring, Telegramdan narsalarni tashlab beraman. Bundan setkalilari ham bor. 12 ta viloyatga доставка larimiz mavjud. Xohlasalaring pochtadan, xohlasalaring Isuzu'dan beramiz. Yo'l kirosini gaplashamiz. Xo'p, keyin mana bunaqangi скидка ga tushgan mana bunaqangi krossovkalar ham bor. Расцветка larni ko'ryapsizlar. Ipli varianti bu, подож lari yengil. Bularni ham narxi 40 mingdan. Mana modellari ham bor, juda chiroyli. 40 mingdan mana shular hammasi. Расцветка lari va chiroyli narsalar. Hop, mana bunisi 35 mingdan. 35 mingdan. Qalay bo'ldi? Keyin to'plilarni ko'rsatamiz. Bu to'plilar hammasi Xitoy to'plilar bo'ladi. Bularni ham narxi arzon. Narxi 90 mingdan. Mana setkali, teshiklilar, havo o'tkazadigan hozirgi sezonga. Расцветка larni ko'rsatamiz. Bular Xitoy, mana ular. Hammasi Xitoyniki mana shular. Расцветка lari. Yana iCloud Todislar ham bor. Размер i 40 dan 45 gacha. 40 dan 45 gacha mana Todislar bor. Ipsiz variant. Bularni ham Telegramdan yozsalaring, narxlarini aytamiz. Bular hammasi Xitoyniki. Sketcherlar ham taylari массажный. Ichlarida Vyetnam печать lari bilan Xitoyniki bo'ladi. Mana aytib o'tgan narsalarim materiallari Xitoydan kelgan, o'zimizda chiqqan mahsulotlar. Narxlari o'shanga, narxlari ham sotishga rosa qulay. Yengilligini ko'rsalaring bo'ladi. Bular hammasidan bor. Uni pastda undan modellar ham bor. Todis modellar, bular Xitoyniki. Mana bu ham 35 mingdan, 35 mingdan. Скидка da mana shular ham. Ipli variantga mana ular ham bor. Bular 45 ming. Nike'lar, расцветка lari bor. 39 dan 44 gacha bo'ladi. Mana ipsizi 35 ming ekan. Telegramdan yozsalaring, любой ini tanlasalaring, rasmlarni tashlaymiz. Xudo xohlasa, ma'qul kelsa chiqarib beraveramiz. Тапочка so'raganlarga mana bunaqangi Hermes terili тапочка lar ham bor. Astarigacha terili, narxi 65 mingdan. Qaysi birini bunday skrinshot qilib tashlasalaring, o'sha mana undan kerak desalaring, gaplashaveramiz. Mana ular ham juda chiroyli цвет, темный синий. Качество lari bexijolat bularni hammasi. Борцовка desalaring, mana tepada борцовка lar ham bor. Bunaqangi o'qish sezonga темный синий lari bor, qoralari bor. Mana shuni bo'yini skrinshot qilib turib yozsalaring, mana shundan kerak desalaring. Ekran ostida telefon nomerlari bor, telefon qilib bemalol bog'lansalaring bo'ladi. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Savdolaringga baraka bersin.